Assalomu alaykum barchaga. Humoyunimiz kanalini doimiy ravishda kuzatib boruvchi aziz obunachilariga assalomu alaykum. Ko'rmasdan turib like bosib, podpiska qilayotgan obunachilarimizga alohida rahmatimni aytib qolaman. Sababi bugungi roliklarimizda o'shaning uchun albatta Damas va Labo narxlaridan bir qator chiqarishga harakat qildim. Keyingi navbatlarda bir qator yoki Nexia yoki Spark avtomobilini ko'rishingiz mumkin. Videoni boshidan har doimgidek qo'llab-quvvatlab turasizlar, like'larni bosib, podpiska qilib qo'ysizlar. Yanada xursand bo'lardik. Xudo xolasa, yaxshi chiroyli videolar bo'ladi. Qani videoga marhamat. Obunachilar, xuddi shunaqa variantlarda Damas avtomobili qidirganlar bo'lsa, Damas Kombi degan varianti bu. Ya'ni orqada ikkita nimasida, uch qator o'rindig'i shunaqa taxlab, yuk tashishga mo'ljallangan varianti. 2022 pachka, bilasizlar 2022 yildan boshlab shunaqa mashinalar chiqishni boshladi. Har xil variantlarda. Abruzi 1583 km yurgan ekan. Mexanika korobka bilasizlar, Damas avtomobillari. Metani bormi aka? Metam bor. 65 ta. Ramani o'ziga. Nima tishinmagan? Choklari butun mana joyi. Mana to'liq qismda. 65 ming metan? 65 talikmi? 65 ta. Nech bo'lib turyapsiz aka narx? 95 ming ham kelishamiz. Qolgan hamma joyi zavod holatida, faqat tagida. Olish kerak, minish kerak, to'g'ri. Telefon barlari bor. Telefon nomer? 91lik. 443. 443. 9700. 9700. Xo'p, 2022 yil ishlab chiqarilgan pachka avtomobil Damas narxlaridan qiziqqanlar bo'lsa, marhamat. Navoiy avtomobil bozorida. Xo'p. Yurmagan. 200 km. 206. Deyarli. Salon holatida mashina. Hali chexol bo'lib qo'yilmagan. Metan ham yo'q. Nech bo'lib turasiz narxi? 96 bilan kelishamiz. Balonlari zavod holatida, metan hech narsa o'rnamagan, zapaskasi tayyor qismda turibdi. Mashinaga nomer taqilgan. 96 bilan kelishamiz deyishapti. Avtokredit chiqaramizmi? Ha, farqi yo'q. Vekipgacha? Yo'q, vekipga ham qancha pul yo'qraydi. Yarim pulni bersa, gaplashamiz. Telefon nomeringiz? 90lik. 088. 3600. 3600. Navoiyniki bemalol gaplashamiz. Obunachilar, 2020 yil ishlab chiqarilgan Damas Deluxe variantlaridan taqdim qilishni boshladik. 2020 dedik yilini. Cho'ma izolyatsiya qilinmagan. Ichki salonlari, obshivka qismlari ham yaxshi holatda turibdi. Traviga 111 mingmi kilometr yurgan. Malibu skorofichaklar salon tagi linoleum qilingan. Chexollari radnoy holatida. Orqa taraflari mana metanlari bor ekan, ko'rishingiz mumkin. Radnoy servisor qismlari. Bu yoq tarafda ham liniyalari bir xil. Pulni qancha so'rasiz aka? 85. 85 ming ham kelishamiz. Avtokredit chiqarasizmi? Vikupgacha. Vikupga bo'lmaydi. Telefon nomeringiz? 91. 91lik. 337. 6300. 6300. Navoiy ekan. Mayli, aloqaga chiqib, bemalol mashina haqida ma'lumot olamiz. Endi aloqaga chiqib. Xarid qilishimiz mumkin. Xo'p, navbatdagi Labolarimiz yili yangiroq, 2020 yil dekabr oyida ishlab chiqarilgan ekan. Labo so'ragan insonlar uchun mana Samarkand Carmetal diskalar qo'yib chiroyli qilingan variantlari.
Trafik qancha bo'ldi aka? 48 ming. 48 ming yurgan. Salonda chexol bor. Metan, metani bor. Chexollari bor, metanlari ham bor. Teshilmagan ekan qattiq. Tagiga qo'yilgan metanlari. Zadni moslada o'zi yo'qmi? Zadni mosda. Yangi mashin keding. Yaxshi maniz holatlari. Jondimi hozir? Kraskasi ham to'g'ri. Kraska to'g'ri. Qimmatchi? Naqd bo'lsa 90 ga beramiz. Naqd 90 ga. 90 ga so'rayapsiz. Naqd bo'lsa 90 million oxiri kelishtirib berasiz. Telefon nomeringiz? 618 90 90'lik 608 78 Qayerdan olasiz? Oladigan bo'lsa, real oluvchilar bo'lsa, yana kelishib qolishimiz mumkin. Faqat naqd pulga. Avtokredit bo'lmaydi. Tashab bersa bo'lmaydi. Tashab bersa? Tashab bersa, pulga sanasak bo'ldi. Yaxshi. Avtokredit ham bo'lar ekan. Obunachilar, labo so'ragan insonlar uchun marhamat, obunachilarimizning talab va istaklariga binoan maxsus bin roliklar 2004-yil ishlab chiqarilgan, yili pastroq. Yaxshi, sasimlardagi labolardan taqdim qilishni boshladik. Qo'yilgan lekin bu. 60 million so'rayapti, 60 million? 2004 60 millionga akalar savdo qilyapti ekan. Holatlari mana. Bizani videoda faqat chizsa bo'ladi aka. Videoni o'zida yoki aytilmagan holatimda ekranga yozaman. Bugun mana misol 18-sentyabr. 2022-yil haftaning yakshanba kuni. Faralar almashtirilgan ekan. Obnashlar ko'rishimiz mumkin. Gruza podyomligi ham 1 tonna oladi. Nechta turasiz, tog'a? 65 so'm. 65 kelishamiz. Kelishamiz. Telefon nomeringiz? Telefon nomeri ayting. 94'lik 377 377 0755 0755 0755 1755. Obnashlar 2014-yil ishlab chiqilgan mokri asfalt rangdagi Matiz avtomobili baraka bo'ldi. 50 million so'mga. Yaxshi kunlarga buyursin, tagidan shamol tursin. Obnashlar 2011-yil ishlab chiqarilgan Spark avtomobili. Qiziqqanlar bo'lsa, marhamat aloqaga chiqib ko'rasizlar. Kraska qayerda aka? 30% kraskasi bor. 30% kraska bor. Faralari o'zroqqina sarg'ayib qolgan ekan. 30% kraskasi bor, balonlar yaxshi holatda. Qo'lni tomlarigacha shunga qilingan, 3-chi pozitsiya. Mexanika korobka. 60 million kami bor so'ralyapti. Pravik qancha bo'ldi? Pravik 2 kurug. 2 kurugdan oshdi. Holatlari mana bir qator qizil salondik Spark avtomobili 2011. Metan petan aka nimalar bormi? Metan yo'qmi? Yo'qmi metan? Metanlari bor deyishmoqda. Pulichi aka? 60 ming kelishamiz. 60 ming ham kelishamiz. Zapaskalari ham bor, metani 65 talik, Audi sistema Pioneer. Pioneer magnitofonlari. Deko variant avtokredit. Deko bo'ladi. Deko bo'ladi. Qancha pul bilan aka? 10-15. 10-15 ga ham bo'ladi. 20. 20 dan bo'ladi. 20 ni o'ziga ham kelsak bo'ladi. Yaxshi aka, telefon nomeringiz? Telefon nomer 318-46-56. Kodi? Ha? Kodi? 93. 93'lik 318-46-56 nomerlar bilan bog'lanib, avtomobildan aloqaga chiqib ko'ramiz akalar. Variantga 20 million pul deb bo'lsa, gaplashsak bo'ladi. Nexia 2 avtomobili navbatda so'ragan insonlar uchun oppoqqina rangidan ko'rishni boshladik. Yili necha buni?
2010 yıl ishlab chiqarilgan. Kraska qaylariga? Krilo. Oldi krilo. Mana shu? O'ng tomon, ha. Mana shu yerda krilo bor. Hozirroqqina. Balonlari yaxshi holatda, kalpaklar bilan jigar putlari bor ekan. Ichki salonda faqat bir astoy birinchi pozitsiyadagi mashina chexollari bo'lgan. Probegchi? Probegi? 219 000. Tirikchilikmi, tog'a yo dehqonchilikmi? Motorni ochaymi? Aha. O'zingiznikimi mashina? Orqasini ham ochib yuboring. Nexia. Sons gibrid ekan. Metallari bor-a? Metallari bor, 100 000. Nechta pul so'rayapti og'a? 65 million. 65 million kelishamiz. Dokumentdan hammasi bo'lmaydi, ha? Yo'q, yo'q. O'zingiz nomingizdami? Ha. O'zingizlarni nomida. Dokumentdan hammasi yo'q. Motorlari qanday? Moy yemaydimi? Moy yemaydi. Xadovoydachi? Xadovoyda ichinda bor endi. Ozroqgina bor. Yaxshi. Krilo qismida kantovkalarni ko'rishingiz mumkin. O'zini holatida. Sons gibrid motorda. Holatlari bo'ldi mana. 2 million. Tog'a puli qancha edi? 65 million kelishamiz. Ha. Naqdmi yo vekup berasiz? Naqd yo, vekup yo. Bozor qancha berdi tog'a? Endi bozor. 55 naqdiga berasizmi? Yo'q. Ko'ngil qancha tog'a? 57 000. 60. Anchagina baland ekan lekin. Telefon nomeringiz? Telefon nomi 91lik. 91lik. 332. 332. 1952. 1952. Mashina ma'qul kelgan musobaqaga chiqamiz. Azizlar, Nexia 2 ishqibozlariga qora boomer variantlari 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Mashinani sasiyamiz haqiqatda juda ham dahshat. Agar bitta kilometrga polirovkasini qo'yib, shunda kruговой tonirovka ko'rsatsizlar, mashina yiqilib qoladi lekin. Tramblyor motorda holatini ko'rishingiz mumkin. 3-chi paketli metallari bilan birga tayyor holatda. Antifriz bachogi, akkumulyatorlar, gidravlik anroli, ya'ni moyida endi. Hammasi bor. Balonlari ideal holatda. Ozroqgina qattiqroq balon. Tonirovkasi bor ekan. Tonirovkalar urilgan akalar. Maza qilib maydisizlar yoz issiq kunlarida. Probegi qanchaga? 138 000 km yurgan. Metanda metan nechtalik bu? 65. Tagi qismlari. 55 million so'm narxi. 2010 yilda mashina. Veko variant avtokredit faqat narxmi? Telefon raqami. 93lik. 432. 50-20. 50-20 bilan bog'lanamiz. 50 million bizmi? 55. 55 million. 52 berasizmi? Kelishamizga bilishamiz. Kelishamiz. Obnashlar Cobalt baraka bo'ldi 2021 140 million so'mga. Tagidan shamol tursin, yaxshi kunlar bo'lsin.